Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, yaxshimisizlar? Qobil jondoniga keldim, arkadan kirganda, 5-ta arkadan avtosalonga kirganda, 98-inchi do'konga keldim, Qobiljon aktiv. Kolaskalarning eng zo'ri, eng arzon sizda bo'lam Qobiljon. Shunaqa, eng arzoni, eng zo'ri bizda. Bo'ldi. Bo'lmasa biz sekin obzorimizni boshlaymiz. Mana, realni kadr. Nima tartib qo'yibsiz? Dedi. Karta YouTube to'lov yo'li bilan kelsa deyim bo'lsa, dastlabki yo'llar bilan hammasini chiroyli qilib qo'yaradi. Va do'stlar, sizlar uchun eng arzon, eng zo'r kolaskalarni ko'rsataman. Albatta, promotsiya kelaverasiz. Baraka bo'ldim, Qobiljon. Zo'r naf bo'ldimi? Zo'r. Rahmat. Mayli, charchamang, sog' bo'ling. Xullas, Qobiljon. Hamma yoq konkurensiya, hamma yoq konkurensiya, do'stlar. Endi Toshkent bozor kanali bo'lgandan keyin eng arzoni bo'lish kerak. Bekor-bekor chiqarmaymiz. Assalomu alaykum, yana bir bo'tda. Charchamayapsan, Qobiljon? Qanaqa yangiliklar keldi? Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xo'p, hozirgi kunda eng ko'p sotilayotgan kolaskalardan chamadan kolaskalar bo'ladi, kicham bo'ladi. Bu kolaskalar hozirgi kunda 30 darajada sikka tushib ketdi. Bu kolaskalar misol 850, 900 ming, 1 milliongacha sotilgan Baba Havo kolaskalar. Hamma biladi, yumshoq yuradi, o'tiradigan, yotadigan qissa bo'ladi. Undan tashqari ixcham yig'iladi. 30 darajada ixcham yengil bo'lsa, 6 kilo, 5,5 kilo chiqadi bo'lsa. Bu kolaskamiz hozirgi kunda sikkada 650 ming so'm. 650 ming so'm. Mana. Eng oxirgi akkanchatli narxlar bilan aytyapsiz. Siz bilan savdolashib yurmaysiz, savdolashib o'tirmaysiz. Oxirgi narxlarda akkanchatli. Aha, bu tomonda tursak, qani. Bu kolaskamiz bor, ya'ni yangi model kolaskalardan bo'ladi. Uchkasi o'tadigan hozir so'rashyapti. Eng zamonaviy bo'lgan kolaskalardan, sumkalari bor o'zini. Orqalari mexanizmli bo'ladi, o'tiradigan, yotadigan joylari. Bundan tashqari uchkalari ikki kojinli bo'ladi. Xo'p, bu kolaskamizni yangi kelgan model 1 300 000 400 000 sotyotildi. Hozirgi kunda 950 ming so'mdan. Ana, 950 ming so'mdan. Bu ham ixcham yig'iladi. Optimga ham, donaga ham ketaveradi. Ixcham yig'iladi. Optim oladiganlarga ham kassa qilib bera olasizmi? Optim oladiganlarga ham qilib beramiz, xudo xolisa. Optim mana ustiga qo'yib bemor sotsalaring bo'ladi, bilyapman. Xo'p, yana hozirgi kunda modaga chiqqan kolaskalarimizni dron kolaskalar bo'ladi. Bular 150-160 dollargacha sotilgan, yonida patnislarigacha bor variantlari. Hozirgi kunda bu o'ta darajada zamonaviy. Aylanadi, bolani o'ziga qaratib olsa bo'ladi. Noldan boshlab ishlatiladi. Tekis yotadi orqasi. Undan tashqari yig'ilishi. Yig'ilishi ixcham bo'ladi. U ana ketaveradi. Любой mashina bagajiga sig'ib ketadi. Gaz yo'q mashinani. Ana. Narxlari qanaqa bo'ldi bularda? Narxlari, xo'p, hozirgi kunda skidkada 1 100 000 so'm qilib beramiz. Eng zo'r varianti. Hozirgi bozorlarda 1,5 milliongacha sotilyapti bu variantda. 1 200 dan, do'stlar. Ko'ringlar. Xo'p. Keyingi kolaskamiz bu variant bo'ladi. Ko'p qishloq joylarga, toshli, shag'alli yo'li notekis joylarga so'rashadi kolaskalar. Bu kolaskamizdan komplektida zinni chepol, sumkasi, dajdivik, korpacha, full komplektda. Bu hamma kolaskada chiqib urmaydi unaqa. Ruchkasi o'tmaydi, nol ekan, ixcham yig'iladi. Nima ixcham yig'iladi? Chamadan bo'ladi. Undan tashqari balonlar rezinovi ishlangan. Rezinovi pachinili balonlar bo'ladi. Pachivnili balonlar bo'ladi. Bu sifatga yumshoq aylanadi. Ko'p balonlar pachivnili bo'lmaydi. Ko'p kolaskada balonlar pachivnili bo'lmaydi. Oldi balonlarigacha pachivnili ishlangan. O'qlar temirli bo'ladi. Rezinovi balon bo'ladi. Ko'pga emas. Bu kolaskamizni, xo'p, 1 300 000 so'm, 1 400 000 sotardik. Hozirgi kunda skidkada 1 million qo'yibdik. 1 million, do'stlar. Ko'ringlar. Undan tashqari keyin katta kolaskalarimiz bor, tepadik. 5 yilga qo'yishadi bularni. Hozir, hozir. Qani, Qobiljon? Allergiyami? Shamolab qoldingizmi? Oson bo'lsa, bozorda turishaman, savdo qilish. Qani, ko'rsating. Xo'p, mana variantimiz bor. Bu domga so'raganligi. Hamma domga so'raydi, katta bo'lsin, yengil bo'lsin, ixcham yig'ilsin deydi. Ko'p kolaskalar katta qo'pol yig'iladi. Bu kolaskaning afzalligi
o'tadi. Bu yoqqa o'tkazsa bo'ladi, bu yoqqa o'tkazsa bo'ladi ichini, bolani. Undan tashqari yig'ilish jihati juda xicham bo'ladi. Bu kolaskalarni oldingi videolarimizda ham ko'rsatganmiz, modellarini yig'ishtirilishi. Xicham bo'lib yig'ishtiriladi. 100 dollar sotilgan model hozirgi kunda skidkada 1 million qilib beramiz. 1 million? 1 million qilib beramiz. Ana, gap yo'q. 100 dollar, 110 dollar sotilgan. Ana. 1 million so'm do'st. O, kamida 400 ming so'm narxi tushgan. O'tiradigan qilib ham ishlatsa bo'ladi buni. Undan tashqari, yo'q, yig'ilishi shart emas. Menga chiroyli bo'lsin, katta bo'lsin, bagatli bo'lsin deydiganlarga. Bu variant kelaskamiz. Buni navrotlari bor, ichida ko'rpachalari, matrasichiklari chiqadi, dajdiviklari bor. Uje yangi zamonaviy kolaskalar qatoriga kiradi bu. Ruchkasi oldi orqaga o'tadi, undan tashqari regulyovka bo'ladi. Buni yig'ishtirilishi bu ham ichi o'zgariladi. Oldiga orqaga qo'ysa bo'ladi. Balonlar rezinovi ishlangan, o'qlar temirli bo'ladi. Buni yig'ishtirilishi ozgina farq qiladi undan. Alohida yig'ishtiriladi. Alohida. Farqi shunda. Afzalligi ichida navrotlari ko'p. Masalan, ichida matralar ikki qavat bo'lishi, qishda, yozda alohida ishlatilishi, qishda taqadigan perchatkalari borligi. Mana u perchatkasi ham bor. Komplekti. Xo'p, bu kolaskamiz birinchi kelganda 1 million 700, 1 million 800 ming sotayotgandik. Hozirgi kunda skidkada 1 million 200 ming qilib beramiz. 1 million 200 mingga do'stlar. Eng oxirgi zamonaviy modellar. Shu endi ertaga narx borasi uyalib qolmaydi, hamma yoqda deyarli narxlar bo'lganiga sizda arzon bo'lsa yaxshida baribir. Chunki kanalda xudo xolisa. Kanalimiz faqat arzon, eng sifatli joylardan ko'rsatib o'tiladi. Xo'p. Yana nimalar ko'rsatasiz, Qobuljon? Ovqatlantiradigan stulchiklar bor. Manej. Manej, Qobuljon. Manej, kravat manejes. Xo'p, stulchigimiz bor. Bu stulchi eng oxirgi modellardan bo'ladi. O't pastga tursa bo'ladi, tepaga ko'tarsa bo'ladi. O'tiradigan polsidachi yotqizsa bo'ladi. Patnislari olinadi. Yotqizib ham ishlatsa bo'ladi bolani. Bu stulchigimiz 100 dollar sotilgan stulchi bo'ladi. Kidilloniki, sifati yaxshi, kojalari yaxshi bo'ladi. Hozirgi kunda uni skidkada 1 million qilib beramiz. 1 milliondan. O'zi stulchiklar 600 ming so'mdan boshlanadi. 600 mingdan boshlanadi. Misol, kela olmaydi deganlar, misol vaqtiga o'la telefon qilsa, Telegramdan rasmlarni tashlab beramiz. Eng minimum narxda dastavkalar Toshkent shahar ichida bepul qilib beramiz. Viloyatlarga taksilargacha olib chiqib beramiz. Taksigacha olib chiqib beramiz. Ha, любой viloyatda taksisigacha olib chiqib beramiz. Yo, o'zligini taksiga yuborib yubor beramiz, yoki gaplashtirib chiqarib yuboramiz. Eng arzon narxlarda. Uni tashlari. Hozirgi kunda eng modaga chiqqan, beshikni o'rniga ishlatilayotgan yulkalar bo'ladi bular. Oldinda ham qo'yganmiz, eski modellari bo'lgan. Misol Mastellani modellari bor. Eski model Umroniki modellari bor bular. Bular hozirgi kunda 30 darajada skidkaga tushib ketgan. 1 million 100 ming so'm sotilganlar, hozirgi kunda 900 ming so'm qilib beramiz. 900 ming so'mda, mana shular hammasi 900 ming. 900 ming so'm hammasimiz. 1 million 400 ming so'm sotilganlar, hozirgi kunda 1 million 150 ming so'm qilib beramiz. Hozirgi kunda uje yangi modellar bor. Maribel Dubayski firma bular. Sifati yumshoq ishlaydi. Bola yig'lasa avtomatik sterilizatsiya funksiyalari bor. Tegi ochilib manej bo'ladi chuqur. Bu modellar, xo'p, 1 million 800, 2 million sotilgan. Misol 1 yil kilo oldin shunaqa sotilgan, hozirgi kunda skidkada 1 million 300 ming so'm qilib beramiz. Xudo xolisa o'zimga ham mana shundan qilib berdi Qobuljon. O'zimga shundan qilib berdi, lekin haqiqatdan zo'r ekan. Zo'r, yumshoq ishlaydi. Yumshoq, baquvvat. Tebratadi, ham muzikasi bor, ham vaqt. Lekin zo'r ekan, juda ham qulay ekan, hozirgi kunda zamonaviy bo'lganligi uchun masalan qiynalishmayapti-da. Beshik ham shart emas ekan. Lekin endi hozir zamonalashib ketdi, kimdir beshikka yotqizadi, kimdir bunga yotqizadi, beshik ham yaxshi, bu ham yaxshi. Yangi modellar kelgan, mana bu variant kelgan. Yaxshi variant ekan, yoqdi o'zimga. Bu variantidan kelgan, bular ham masalan yangi model 2024 yilkalar, skidkaga tushib ketmagan, endi skidkaga deb ayta olmayman, chunki eski model emas bular. Yangi model hozirgi kunda 1 million 400 ming so'm sotilyapti. 1 million 400 ming. Yangi 2024 yaqinda kelgan model. Mashinadan qimirlaydi, tekis qimirlaydi. Buni ham bluetooth-lari, timerlari, muzikasi, hamma funksiyasi bor. Bola yig'lasa avtomatik sterilizatsiya funksiyasi bor. Keyin xicham shezlonglar chiqdi.
qandaqa katta lyukalar xolamaydi, ya misol etta bitta misol xonadan xonaga olib chiqib ishlatish uchun mo'ljallangan shezlongda bular. Bu Mastella firmaniki, kamida bu 1 million 200 000, 1 million 100 000 sotilgan. Hozirgi kunda skidkada 850 ming so'mga berilyapti. 850 ming bo'lsa mana skidkada. Eng minimum narxi. Bundan tashqari hozirgi kunda eng hitga chiqqan ruchnoy shezlongda. Ruchnoymi bu? Ha, ruchnoy. Hozirgi kunda hamma yoqda moda bo'lib ketgan. Misol ani skidka deb 200 000, 199 000 qo'yib yotibdi. Misol hozirgi kunda misol abishni sotishimiz 200 ming so'm. Ha, 200 ming so'm bo'lsa. Hozir 200 ming sotiladigan narsa. Necha yoshdan bular? Necha oylikdan? Endi buni ko'p tavsiya qilmaymiz, sababi chaqaloqlarga mana bular udobni ishlatishga. Sal kattaroq, 3 oylik, 4 oylik bo'lgan bolalarni o'tkazib qo'yib, bir 2 oy, 3 oy ishlatishga qiziqishga olishadi. Qiziqishga, bilingiz. Bolani o'tkazib qo'yib, qiziqishga. Nu ko'tarishi 1 yosh, 1.5 yosh, 2 yosh bolani ham ko'taradi bilsa. Lekin u bolaga mo'ljallanmagan. Bundan tashqari talkinoklarimiz bor. Bolaning yurish o'rganishiga mo'ljallangan. Hozirgi kunda eng moda bo'lganlardan trivadnom bular. Bular 550 ming so'm bo'yotdi. Kanaldan kelganlar 500 ming qilib beramiz. Mana podarkalarga zo'r ekan. 50 dollardan kam sotilmaydi o'zi. 50 dollardan kam sotilmagan mana 500 ming so'm. Do'stlar, like promotion bilan like bosib kelsanglar do'stlar. Undan tashqari anaqa xadinoklarimiz bor. Bular trivadnom xadinoklar. Ham ruchkasi bor. O'zi uchadigan yurish o'rganishiga bo'ladi. Undan tashqari orqasini tushirib ruchkalarni yechib bola yurish o'rganishiga talkinok bo'ladi. Ana, zo'r ekan. U komplektida bu narsa. Komplekt. Ha, bu misol uchun 600 ming, hozirgacha 550 ming, 500 ming sotiladi internetda. Skidkiga qo'yib yubordi 350 ming so'm. Ana, 350 ming so'mdan ana do'stlar. Rosa o'radigan joyi. Mana sizlarga optim joydan gaplashib qo'ydim. Optimga ham, donaga ham bo'lsa bemalol olaverasizlar. O'ylanmasdan kelaverasiz do'stlar. Lekin ko'pchilik do'konga kirib, aldanib qolmanglar. Qobuljonni akasiman, ukasiman deb ko'pchilik do'konchilar qimmatga sotishayotgan ekan-da, Qobuljon. Ha, shunaqalar bo'yapti. Klientlardan eshitibman, kuzatilyapti. Eng minimum narxda bozorni arzon qilib qilib beramiz. Do'stlar, o'ylanmasdan mayli, aylaninglar, birinchi aylaninglar-da, keyin Qobuljonni do'koniga narxnoma solishtiringlar. Keyin krovat shkaflarimiz bor. Bu endi Toshkent shahrida turadiganlarga ko'proq endi kelib ko'rish imkoniyati bo'lganligi yaxshi, sababi narxli azgina qimmatroq, sababi sifatli. Sifat ishlangan bular. Misol Toytepa viloyatlarda, Andijonlarda chiqarilgan mebellardan ancha farq qiladi. Ular sabmesni chiqarilgan bo'ladi, bu shista Xitoy. Zavod qo'y emas bu, O'zbekiston. Samensni Turetskiy prizovstvodan olingan bo'ladi. Kraskalar Turetskiy bo'ladi. Mexanizmlar sifatli bo'ladi. Razmeri kattaroq bo'ladi. Bundan tashqari, misol krovat shkaflarimiz komplekti o'z umuman boshlanishi 2 800 000 so'mdan boshlandi. 2 800 000 sifatiga javob beradigan, har tomonlama komfort ishlangan, uning ichida yastuvcha naborlari bo'ladi. Toshkent shahar ichida dastavkasi bo'ladi, bepul bo'ladi. Bepul bo'ladi. Hozir turishda eng zamonaviy mana hitda sotilayotgan krovat shkafimiz bu variant bo'ladi. Krovat shkaf komplekti. Mana bu ichida yastuvcha, pashshaxona, temir komplekt polni turishi 3 800 000 so'm bo'yapti. 3 800 000 so'm. Buni yana ham zamonaviylashtirilgan variantda deganim. Oldi ochiladi. Mexanizm qilingan. Endi tug'ilgan ayollarga, misol, bolani olib qo'yishiga noqulay bo'ladi, mana buni turganda. Ichi chuqur. Bu tushgan holatida bolani olib qo'yishga udobni ishlangan. Undan tashqari fasadi MDF bo'ladi, krashinli bo'ladi. Buni spalniga ulaversa ham bo'ladi, mana bularni olib. Spalniga ulaversa ham bo'ladi. Olish udobni. To'rtta chestiganni deb yuboriladi. Bo'ldi, spalniga ulaversa bo'ladi. Spalniga ulaversa bo'ladi. Undan tashqari o'zi lyulka bo'ladi. Qotirib ham qo'ysa bo'ladi. Ana. Yechib tashasi. Kamotda bular mana krovatchasini yechib tashasi uzun 7 yoshgacha, 8 yoshgacha yotadigan krovat bo'ladi. Ana gap. Yangiliklar shularmi yo bormi? Yangiliklarimiz mashhur. Endi misol undan tashqari yana ko'p assortimentlarimiz bor. So'rasizsa biz tashlab beramiz. Mana bu bolalar uchun endi qiziqarli kovriklar bor. Endi tug'ilgan bolalarga hozir moda bo'lgan qo'yish. Yotqizib qo'yib o'ynab o'tirishiga garshularimiz bor har xilidan. Garshularimiz. Ana hali full zamonaviy. Ha, misol kelganlarga shu yerda ko'rsatib beramiz. Bu kela olmaydigan sharoitda misol to'g'ri kelmaydigan vaqti yo'q, misol bozor 7 gacha ishlaydi. Undan keyin bozor yopiladi-da umuman. Biz ishlash holimizda bozor yopiladi. O'shaning hisobiga dastavka xizmatimiz mavjud. Uje aytganimdek Toshkent shahar ichida bepul. So'rasiz
narsa tashlab beramiz va o'zingiz xohlagan kaytisvada narxi bilan o'zingiz yoqqanini tanlasiz, shu bo'ldi dastavka qilib beramiz. Dastavka uyga borgandan keyin pul to'lanadi, Toshkent shahar ichida. Viloyatdagi oldin plastikka tashlab beriladi. Biz bozordamiz, mana shu joydamiz, hech qachon qochib ketmaymiz. Misol bir marta muammo bo'lmagan dastavka to'g'risida aldo ko'p viloyatdagilar ishonmaydi. Oldin chiqaring, uyga kelgandan keyin molimiz qo'limizga olgandan keyin to'laymiz deydi. Chunki ko'p joydan aldanib qolishdi. Bizda masalan ko'rsatamiz, mana shu kalaskani ko'rsatamiz. Misol uchun 1 300 000 so'm qilib beramiz. Shu narxda shu kalaskani xuddi o'zidan javob beramiz, kafolat beramiz u narsaga. Boshiga. Shu do'stlar. Ha, misol mol boshqa narsa bormaydi, pulning tashlagandan keyin, pul tashlagandan keyin biz ularni o'chirib yubormaymiz. Misol hozir har tomonlama rivojlanib ketgan internet. Misol bir-birimizdan topishamiz muammo emas. Biz misol uchun mana shu yerda turibmiz. Viloyatdagi oldin plastikdan tashlanadi puli. U nimaga bizni o'shanga uverim bo'lib, molini tayyorlab qo'yib, qo'yib qo'yamiz. Chem misol ko'p bo'ladi, bizaga tayyorlattirib qo'yib, pitakka borganingizda tashlaymiz deydi. Pitakka borganimizda telefon o'chib yuzi bo'ldi olmaydi. Biz o'g'ora bo'lib qolamiz. Molini tayyorlaymiz, olib chiqamiz, bizdan vaqtimiz ketadi misol. U yaxshi emas, birovni vaqtini o'g'irlayotgan bo'ladi u. Shunday do'stlar, e'tiborli bo'lamiz. Ha, shu narsaga misol bizni pulini tashiydi, как положено yozib olib qolamiz. Kummabaynida bizda 2-chi kunga o'tmagan hech qachon dastavkamiz. Bir kun ichida xudo xolos chiqarib yuboramiz. Bir soatcha chiqarib yuboramiz. Maksimalni bir eng maksimalni bir kun ichida. Buni oshmaydi. 100%. Shu gaplar do'stlar. Nima deymiz? Qobuljonga like bosamiz. Adres Abu Sahib 5 tarqabga kirganda 98-inchi do'konga kelaverasizlar. Aytib o'tgandik, Qobuljonning ukasi man, akasi man, qo'shma birga ishlaymiz. Bu do'kon ham ularga qarashli deb do'koniga olib kirib, qimmatiga sotadiganlardan ehtiyot bo'lamiz. Qobuljon oldiga kiramiz. Qobuljon, ishingizga omad, sog'lik salomatlik. Yaxshilik ko'rishinglar, salomat bo'ling. Sog' bo'ling, xo'p. Charchamang.